do'konimizga yangi olib kelib qo'yganmiz. Bolajonlar uchun 4tasi bitta o'yin. Ko'rib turganingizdek, balandligi 1.25 m. O'yinchog'imizning basketbolni maktab shiti bo'ladi. O'zini basketbolning koptogi. Basketbolning o'zini koptogi bo'ladi. Kichkina bolajonlarga qulay qilib ishlangan, ichiga solib o'ynasa bo'ladi. Bu tomonda futbolning koptog'ichasi chiqadi. Futbolning koptogi bilan to'rda vartasi bor. Vartasiga urib o'ynash kerak bo'ladi. O'yinchog'imizning 3-ko'rinishini hozir ko'rsam, golf qilib o'ynasa ham bo'ladi. O'zini golf tayog'i bor. O'rtasidan o'tkaziladi. 4-qilib mana shunaqangi o'zini ilgagi bor. Filla harfga o'xshagan. Shu yerda mana bunaqa karsolar bo'ladi. Uni tushirib o'ynash kerak bo'ladi. Uzoqdan tushirib. O'yinchog'imizning balandligi 1.25 m. Xo'p, bu tomonda mashtagan telefonlari bor, muzikaning telefonlari bor. Ko'rib turganingizdek o'ynab turibdi. Ichiga mana joyi bor. Suv solsanglar, suv solgan paytda muvozanat bo'lib o'ynab ketmaydi. Sifati ham yaxshi. Do'konimizda sotuvda bor. Narxi 290 ming so'mdan. Do'konimizga kutib qolamiz. Ana teshigidan kirmadi, ya'ni bitta kirzor ham qolib ketamiz. Ana kirdi. Xuddi shu shaklda o'ynaladi.